qizlar darayaki pankeklarimizdan boshlaymiz. Bizaga bu uchun 2 tuxum kerak bo'ladi. Oq ham, sariq ham. 40 gramcha shakar kerak bo'ladi. 1 osh qoshig'ini asal, asal o'zingiz xohishingizga ko'ra. Xohlasangiz qo'shmasangiz ham bo'ladi. Men ozgina olib qoldim. Yaxshilab massamizni dengib tashlaymiz. Massani aralashtirib oldik. Endi menga 1 choy qoshiq razriqli til kerak bo'ladi. Tabga ko'ra vanilin qo'shib yoramiz. Ozgina vanilin va 5-6 osh qoshiq un qo'shamiz. Unimizni obязательно elidan o'tkazishimiz kerak. Unimizni qoshiqni to'ldirib-to'ldirib savoramiz. Qizlar, mana unini aralashtirib tashadim. Ko'rasizlar qanaqa massa bo'lgan. Endi eng oxirida 8 osh qoshiq muzdek suv savoramiz. Suv solib, yaxshilab aralashtirib, xona haroratida 5 minutga olib qo'yasizlar. Sizlar mana 5 minut xona haroratida ushaganimda ko'rasizlar qanaqa massa bo'lishi kerak. Eng asosiysi, skvorodkani tegiga olmaydigan bo'lish kerak. Tegiga oladigan skvorodka bo'lib qolsa, o'xshamay qolishi mumkin. Yo'kida ozgina yog' qilib yuborasizlar, lekin yog'siz pishirishi tavsiya qilingan, men o'qigan retseptlarimda. Hozir mana ozginadan solib, o'rta olovda shoshmasdan pishirishni boshlaymiz. Qizlar, mana qaranglar qanaqa teshikchalar bo'ldi. Ko'rasizlar? Mana qizlar ko'rasizlar, uje ko'proq sovoldim. Endi mana sekin shoshmasdan ko'chiramiz mana. Hop. Asal qo'shilganligini hisobiga rangi shunaqa to'q chiqadi. Mana hop. Voy, ozgina qishib bo'lib qoldi, nima mayli. Qizlar, bularimizni pishib turguncha, ungacha pishganlarimizni olamiz mana. Ko'rasizlarmi qanaqa pishgan? Nutella suramiz o'rtasiga mana. Ko'p qilib surib qo'yasizlar-da. Mana ko'rdinglar, Nutella, Nutella, choko krem farqi yo'q. Do'y yopamiz va uchlarini do bosib chiqamiz. Ko'rasizlarmi yopishyapti o'zi. Mana. Hop. Qizlar, mazasicha zo'r chiqibdi, biz yeb ko'rdik-da. Qizlar bilan o'zi o'zi bo'tdi ko'p edi. Mana yeb qo'ymasan sizlarga ko'rsatib olay. Ko'rasizlar? Mana ochilib ketmayapti, yopildi yaxshilab. Qolganlarni ham hozir shunaqa qilaman. Qizlar, chiroyli tarelka olib olamiz va sekin taxlashni boshlaymiz. Mana ustimizni qo'yamiz. Obязательно chiroyli dekor qilib uylaringizga podacha qilsangiz, yana ham ishtahaligisi ochilib ketadi. Sizlarga ichini ko'rsataman. Mana. Ko'rasizlarmi? Zo'r chiqdi вообще. Ichini ko'rasizlarmi? Qanchalik ishib chiqqanini. Hammaga tavsiya qilaman mana.